hammamiz bilamiz 12 talik 18 talik deymiz, bizada 24 talikdan yuqorisi chiqadi. Ya'ni killerlar, fankloyerlar, kassetniy deymiz, multipli sistemalar, kanalnilar, kolonnilar, ya'ni shu yerda chiqarib beramiz. Hozir teplovoy nasoslar ham shu yerda chiqaryapmiz. Bular hammasi Shivaki brendi ostida chiqadi. Sovutish. Bundan tashqari nasoslar, nasosning stansiyalar va individual teplovoy punktlar ham ishlab chiqaramiz. Hozir o'shga adashmasam bundan qo'yishgan, ya'ni eski domlarga. Biz bu bolalar bilan taniymiz, biz avtomatizatsiya bo'yicha nima qilamiz, birga ishlashib. Hozirgi kunda Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan forma qolip zavodimiz bor. Ya'ni 3 metrgacha bo'lgan qoliplarni ham ishlab chiqarib bera olamiz. Har qanday detalli, issiq qoliplarni ham, sovuq qoliplarni ham, metall uchun shtampovkalar va termoplast mahsulotlarini ham qoliplarni ishlab chiqarib berish imkoniyatiga egamiz. Faqat Texnoparkka emas, hozirgi kunda UzAvto Motorsga ham qolip yetkazib beryapmiz. Bu S blok bo'yicha ma'lumot edi. Keyingisi bizda D blok, ya'ni qurilish materiallariga bag'ishlangan D blokimiz. Balkim showroomda hozir o'sha UzExpo markazida ham ko'rgan bo'lsanglar kerak, Aquabuild bilan bizanikilar ham qatnashishgan. Ya'ni bu yerda qurilish materiallari chiqadi. D blokda pirsendich panellar, bu yonmaydigan mahsulot. Majburlab yoqsangiz ham o'sha joyi kuyib qolishi mumkin, yonib ketib qolmaydi. Shunisi bilan afzallik. Murakkab metal konstruksiyalar chiqaramiz, ya'ni kichik angarlar emas, ya'ni bunda o'sha hozirgi kunda Samarqandda Coca-Cola, Pepsi-Cola zavod qurganmiz, Navoiy bilan Olmaliqda Kommetallurgiya zavod qurganmiz. Humo aeroporti, Islom Karimov nomidagi aeroportda rekonstruksiya qismlari va hozir Yangi Toshkentda yangi stadionga, ya'ni murakkab metal konstruksiyalar yetkazib beryapmiz. Panel radiatorlar ham ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Buni hozir gibridniylari ham chiqyapti. Ham o'sha отопление sistemasida ishlaydi. Gaz o'chganda tokka tiqsangiz, tok bilan ham isitib beradi. Va Wi-Fi sistemalariga ham qo'yib berishyapti. Ya'ni telefondan turib boshqarish imkoniyatiga ham ega. Aksessuar furnituralarni ham chiqaramiz. Ya'ni eshik oynalar uchun, eshik romlar uchun. Bu zavodimiz ham, ya'ni o'sha Turkiyadan olingan olib kelardik zapchastlarni hozir o'zimiz ishlab chiqarish yo'lga qo'yganmiz. HP panel ishlab chiqarish yo'lga qo'yganmiz. Dunyoda hozirgi kunda 4 ta davlatda bu mahsulot chiqadi. Italiya, Turkiya va Xitoyda chiqariladi bu mahsulot. Ya'ni biz bu mahsulotga 30 yil garantiya beramiz. Ya'ni sababi nimagaki, bu suvga chidamli, yonmaydigan mahsulot, antibakteriologik. Ya'ni больницаlarda reanimatsiya xonalariga aynan shundan qiladi. Va quyoshda, qorda rangi o'chib ketmaydi. Tashqi fasadga ham to'g'ri keladi. Biz hozirgi kunda O'zbekistonda Yangi O'zbekiston bog'ini oldidagi tunnel va Islom sivilizatsiya markazining oldidagi tunnelga aynan shundan обшивка qilganmiz. Fasadini qilib berganmiz. Bu mahsulotdan yana biz oldin HPL chiqaryotgandik, qarasa ko'payib ketib qolib, mebel zavodini ochib yubordik mana. Parta chiqaramiz, ya'ni Qirg'iziston prezidentlari ham kelganlarni o'tirib ko'rganlar shu stolga. Nimada chiqdi ekan. Mana shu maktablarga qo'yiladi deganlar, shundan qo'yishadi Qirg'izistonda, olib ketishadi. Bizada ham maktablar hozir universitetlar o'rniga olyapti. Davlat maktablari sekin-sekin boshladi, частныйlar hammasi qo'ydi. Ya'ni bunning afzalligi nimada? Bu parta bilasizlar, parta olsa 1 yil garantiya beradi. Biz 10 yil garantiya beramiz. Sababi bu narsa yozsa o'chirsa bo'ladi, qirilmaydi. Ana ustida yugurib yursa ham bola sinmaydi, 350 kilo yuk ko'taradi. Yana bir tomoni transformatsiya bo'ladi, baland past bo'ladi. Stoli ham, partasi ham. Ana 1-sinfdan 4-sinfgacha alohida chiqariladi. 5-sinfdan 7-sinfgacha, 8-sinfdan 11-sinfgacha. Universitetlar uchun chiqariladi. Shu savol, misol savdogar emas, частный maktablar, o'sha Qirg'izistonda endi katta emas. Ashlar ham kelib sizlardan ozroq hajmda zakaz qilsa bo'ladimi? Ha, donalab ham sotib yuboradi. Anaqasi yo'q. Bo'ldi, yaxshi. O'sha kelishadi, nomerlarni beramiz, kerak bo'lsa. Muammo yo'q. Saytda ham bor bu narsa. Bo'ldi. Stol ham ergonomik. Xitoyda ham yo'q. Ya'ni o'tirganda umurtqani shakllanishiga mo'ljallangan. O'tirib ko'rsangiz bo'ladi hozir. Prezentatsiya tugagandan keyin o'tirganda o'zingiz ana his qilasizda, charchatmaydi odamni. Ana esingizda bo'lsa, maktabda o'tirganmiz, taxtali, panelli bo'lardi, o'tirsa turgis kelardi. O'sha narsalar hisobga olingan. Va D blokda Golf car, City car ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yganmiz. Xudo xolisa zavodda aylanish jarayonida shunda
kattangizga qilib aylantirib chiqamiz. Ko'rib chiqamiz, ishlab chiqarish. И oxirgi blokimiz hash blok. Bizda hash blokda lift, eskalator, travelator ishlab chiqarish yo'lga qo'yganmiz. Ya'ni liftlarni oddiy standartli lift, panoramali lift, yuk liftlari, shifoxonalar uchun liftlar, home liftlar deymiz, xonadonlar uchun. Undan tashqari kuxonniy liftlarni ham ishlab chiqarish yo'lga qo'ydik. Ya'ni Islom Karimov nomidagi aeroportga borsangiz ham bizani lift, eskalator, travelatorlar hammasi shundan turibdi. Akfabuild yoki Ostin brendi ostida chiqadi bizdan. Bu liftlar shundoq chiqarib yubormaymiz. Markaziy Osiyoda hozircha yagona bo'lgan 60 metrli bashnamiz bor. Bu yerda sinovdan o'tkazamiz liftlarni. Balandligi 60 metr, 14 qavatdan iborat 4 ta shaxtasi bor. Turli hajmdagi liftlarni sinovdan o'tkazamiz. Sinovdan aynan biz o'tkazmaymiz. Ustez bilan Katlanazor tashkiloti bor O'zbekistonda. Ular o'tkazadi. Ular sertifikat bergandan keyin lift, ya'ni ishlatsa bo'ladi degan xulosa beriladi. Va xorijdan kirib kelayotgan liftlar ham aynan shu yerda sinovdan o'tadi. Shunisi bilan farq qiladi. Yerda trosini uzib ko'ramiz, tormozlarni tekshiramiz. Ya'ni tushib ketib qolsa qayerda to'xtaydi, qanaqa holatda to'xtaydi, shular hammasi tekshiriladi. Ya'ni tezliklarni tekshirib ko'ramiz, qanaqa tezlikda yuradi. Agar tezroq yursa nima bo'ladi? Ana yoqtirmaydigan ishimiz bo'lsa chiqarib ko'ramiz, tamom. Hozir asosiy prezentatsiyamiz shu. Savollar bo'lsa marhamat, bu bizning kichik showroomimiz. Ko'rsanglar bo'ladi, marhamat. Zo'r. Sog'lom, sizda. Savol bo'lmasa marhamat.